bu darsimizda s teng H teng 500 metr balandlikdan mana yozib qo'yamiz balandlik 500 metr balandlikdan yuqoriga qaratib 30 metr taqsim sekund tezlikda otilgan jismning uchish vaqtini hisoblashni o'rganamiz faqat bu yerda e'tibor beradigan joyimiz bo'ladi mana bu yer yer sathi biz dastlab mana s bu endi yo'l ko'chish bo'lsa mana bu hash bu hay o'sha ingliz tilidagi balandlik ma'nosidagi harif yerdan dastlab besh yuz metr balandlikda edi jism va u yuqoriga o'ttiz metr taqsim sekund v nol teng o'ttiz metr taqsim sekund tezlikda otilgan shu o'rinda ishoralarga e'tibor bermoqchiman ishoralarga e'tibor qaratamiz siz ham bunga diqqat qiling albatta jismning dastlabki harakat yo'nalishi tepaga bo'lgani uchun yuqori yo'nalishni plyus pastki yo'nalishni esa minus bilan belgilab olamiz ana shuning uchun boshlang'ich tezlikning ishorasini plyus o'ttiz deb oldik ya'ni pilyus endi shu jism dastlab yuqoriga ko'tarilib keyin yerga tushgan paytda esa nima bo'ladi dastlabki holatiga nisbatan mana bu holatga nisbatan jism besh yuz metr pastga tushdi demak biz ko'chishni mana bu besh yuz metrni aslida mana bu yerga ko'chish deymizda minus besh yuz desak ana shunda maqsadga muvofiq bo'ladi to'g'ri balandlik besh yuz metr lekin hozir formuladan foydalanishda ko'chishni minus besh yuz desak juda ham oson va tushunarli yechimga ega bo'lamiz demak boshlang'ich tezlik o'ttiz plyus o'ttiz yuqoriga ge yo'nalgan bo'lganligi uchun ko'chish esa minus besh yuzga teng mana bu hashni qo'ymasak ham bo'ladi o'zi aslida lekin balandlik ma'nosini bildirishi uchun hash harfidan foydalandik demak ko'chishimiz minus besh yuz shuningdek tezlanish bu jismning tezlanishi erkin tushish ya'ni gravitatsion tezlanishga teng miqdor jihatdan lekin uning ishorasini minus o'n metr taqsim sekund kvadrat deb olamiz sababi gravitatsion tezlanish yoki erkin tushish tezlanishi yerning tortish kuchi hisobiga hosil bo'ladigan tezlanish pastga yer sirtiga yo'nalgan yoki boshqacha qilib aytganda yerning markazi tarafga yo'nalgan hozirgi holatimizda tezlanishning ishorasi minus deb olinishi kerak mana a minusdan olinadi aslida siz bilasiz bundan xabaringiz bor e, gravitatsion tezlanishimiz to'qqiz butun o'nda sakkiz metr sekund kvadrat bu tajribada o'lchangan qiymati lekin biz hisob kitoblarni biroz osonlashtirish uchun to'qqiz butun o'nda sakkizni yaxlitlab o'n deb oldik yonidagi minus qayta aytamiz tezlanishning yo'nalishi pastga bo'lganligi uchun shunday endi biz qaysi formulalardan foydalanamiz va qaysi formulalarni o'zi bilamiz tezlanuvchan harakatda yerga urilish tezligi ya'ni keyingi tezlikni topgan edik esingizda bo'lsa avvalgi videolarimizdan birida keyingi tezlikning kvadrati boshlang'ich tezlikning kvadrati plyus ikki ko'paytirilgan tezlanish hamda ko'chish edi va undan keyingi o'rgangan formulamiz s ya'ni ko'chish teng v nol ko'paytirilgan t plyus a t kvadrat taqsim ikki edi ya'ni ko'chning vaqt orqali ifodalangan mana bu formulasi edi shu formulaga ko'ra aynan biz endi uchish vaqtini topamiz demak yozib qo'yamiz mana bu yerga bizdan so'ralayotgan narsa qancha vaqtda yerga tushadi yuqoriga ko'tarilib mana qaytib tushguncha qancha vaqt ketadi shuni hisob kitob qilamiz endi s ning v ning hamda a ning o'rniga kerakli sonlarni olib kelib qo'yamiz ular nimaga teng s ning o'rniga biz minus besh yuzni yozamiz chunki ko'chish mana bu joyga nisbatan besh yuz metr pastga minus tarafga bo'ldi v nolning o'rniga esa plyus o'ttizni yozamiz sababi boshlang'ich tezligimiz o'ttiz metr taqsim sekund va yo'nalishi plyus edi buni aytib o'tdik hamda tezlanishimiz minus o'nga teng uni a taqsim ikki ya'ni o'n taqsim ikki ko'rinishida bittada yozmoqchimiz ana shuning uchun mana bu a taqsim ikkining o'rniga endi minus beshni yozamiz a minus o'nga teng 2 ga bo'lsak -5 chiqadi shu formulani endi mana qaytadan bu yerga yozamiz hisoblash uchun -500 teng 30 ko'paytirilgan t 5 t kvadrat bu ifoda mana noma'lum t kvadrat tenglama hisoblanadi bu kvadrat tenglama mana yozib qo'yamiz kvadrat tenglamani ishlashni bilsangiz shu yo'l bilan ishlaymiz hozir ko'rasiz agar kvadrat tenglama ishlashni bilmasangiz u mavzuni qaytadan o'rganishni yoki yangitdan o'rganib olishni tavsiya qilamiz endi tenglikning mana bu o'ng tarafida turgan ikkita hadni chap tarafga olib o'tsak beshta kvadrat minus o'ttizta minus besh yuz teng nol ko'rinishidagi ifoda hosil bo'ladi va biz buni ya'ni kvadrat tenglamaning mana bu uchta hadini beshga bo'lib yuboramiz natijada t kvadrat minus t minus yuz teng nol ko'rinishidagi yangi kvadrat tenglama yoki soddalashgan versiyasi hosil bo'ladi mana soddalashgani ana endi biz kvadrat tenglamaning yechimlarini qanday topamiz t teng minus b plyus minus ildiz ostida to'rt b kvadrat minus to'rt a qilamiz keyin ikki ko'paytirilgan a ga bo'lib yuboramiz bu kvadrat tenglamaning ikkita te, ildizini topish formulasi bir safar plus bir safar minus qilsak t bir hamda t ikkini topamiz bu yerda minus b minus ishorasiga qaramasdan b ning o'zini olsak mana b ning o'zi 6 oltiga teng mana bunday e qilib yozib qo'ysak chiroyli bo'ladi keyin a a esa t kvadratning oldida turgan son u ko'rinmayapti bizga chunki u bir ko'paytirilgan birga ko'paytirilsa ma'lumki yozish shart emas hamda s s ning qiymati bu yerda minus yuzga teng a ning o'rniga ham mana birni qo'yamiz va t bir t ikkini hisoblaymiz t birinchi va ikkinchi teng minus bu formulada bor bo'lgan minus b ning o'rniga minus oltini yozamiz plyus minus ildiz ostida b ning kvadrati minus oltining kvadrati o'ttiz olti plyus bo'ladi minus to'rt ko'paytirilgan a ko'paytirilgan c ning o'rniga minus yuzni yozamiz minus yuz hamda bo'lingan 2 ko'paytirilgan 1. natijada 6 plyus minus minus to'rtni minus yuzga ko'paytirsak pilyus 400, yuz to'rt yuzga o'ttiz qo'shamiz ildiz ostida 436 bo'lingan 2. agar ildiz ostida 441 bo'lganida edi, edi bundan 21 chiqar edi bizda ildiz ostida to'rt yuz o'ttiz olti taxminan yigirma bir deb olsak ham bo'ladi yaxshisi o'zining qiymatini qo'yganimiz shunda t birinchi va ikkinchi teng olti plyus minus yigirma butun o'nda to'qqiz bo'lingan ikki mana shu qiymatni beradi endi e'tibor beradigan joyimiz biz t birning qiymatini topganimizda olti minus yigirma butun o'nda to'qqiz taqsim ikki bu son manfiy son hisoblanadi ya'ni oltidan yigirma butun to'qqizni ayirsak minus o'n to'rt butun to'qqiz uni ikkiga bo'lsak minus yetti butun yuzda qirq besh hosil bo'ladi vaqt hech qachon manfiy qiymatni qabul qilmaydi sababi vaqt har doim oldinga qarab yuradi shu qoidani yozib qo'yamiz vaqt doim musbat olinadi mana yozib qo'ydik demak manfiy vaqt nimani bildiradi bu avval bo'lib o'tgan degan ma'noni bildiradi demak biz bu qiymatni olmaymiz bizga kerak bo'ladigani endi musbat qiymatdagi vaqt bo'ladi t ikki teng olti plyusligini olamiz olti plyus yigirma butun o'nda to'qqiz bo'lingan ikki yigirma olti butun o'nda to'qqiz bo'lingan ikki va bu o'n uch butun yuzda qirq besh sekundga teng bo'ladi bu nima ma'noni bildiradi ya'ni nimani topdik biz topgan narsamiz mana jism 500 metr balandlikdan yuqoriga 30 metr taqsim sekund tezlikda otilsa u avval yuqoriga ko'tarilib keyin pastga tushgunicha yerga tushgunicha 13.45 sekund vaqt o'tar ekan eslasangiz avvalgi videolardan birida biz besh yuz metr balandlikdan shunchaki erkin tashlab yuborilgan jismning yerga tushish vaqtini hisoblaganimizda o'n sekund chiqqan edi endi bu misolimizda o'n uch butun qirq besh sekund chiqdi sababi jismning mana bu tepaga ko'tarilib yana mana bu pastga qaytish qismidagi qo'shimcha bosib o'tadigan yo'li borligi uchun buni rasmda boshqatdan ko'rsak demak avvalgi videoda mana avvalgi videolarimizning birida to'g'rirog'i jismni boshlang'ich tezliksiz shunchaki tashlab yuborgan edik besh yuz metr balandlikdan va u yerga o'n sekundda tushgan edi bu holatda ya'ni bizning hozirgi ko'rib chiqqan ishlagan misolimizda esa jism yuqoriga o'ttiz metr taqsim sekund boshlang'ich tezlik bilan otildi u avval biroz yuqoriga ko'tarilib keyin pastga tushdi va mana shu jarayon uchun yuqoriga ko'tarilib pastga tushishi uchun o'n uch butun qirq besh sekund vaqt sarflandi har ikkala holatda ham otilish nuqtasi yoki tashlanish nuqtasi besh yuz metr bo'lgan lekin mana qo'shimcha masofa hisobiga uchish vaqti o'n uch butun qirq besh sekundni tashkil qildi